Assalomu alaykum, Asl avtosalon kuzatuvchilari. Hammalaringizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, Asl avtosalonga murojaat qilasizlar. Eng arzon mashinalar faqat Asl avtosalonda. Kimga barter xizmatlari bo'lsa ham Asl avtosalonda, mashinalaringiz bo'lsa ham, qanaqa mashina bo'lsa ham sotib olamiz. Kelishib, roziyona hammasi. Mashinalarni zo'rlar kelgan, eng arzon mashinalar ham bizada, eng qimmat mashina oladigan ham bizada. Kelaverasizlar. Asl avtosalonga pastda raqamlarni qoldiramiz. Telegram kanal, YouTube kanal, hamma kanallarimiz bor. Instagram kuzatuvchi yana подписчик larimizga tashlab qo'yinglar bu videolarni. Qo'ldan kelgancha hammaga tarqatinglar. Faqat shu xalqimiz uchun, og'aylarimiz uchun, ana musofirdagi og'aylarimiz uchun ham eng arzon mashinalarni qilib beramiz. Mashinalarni ham normal narx qilib olamiz. Kelaverasizlar. Asl avtosalon, manzil Jondor Agrobank ro'parasida.